assalomu alaykum eritmalar mavzusiga taalluqli bo'lgan 45 masala masala shartiga ko'ra 252 yuz ellik gram yigirma foizli nitrat kislota eritmasiga ekvivalent miqdorda natriy karbonat x molekula suv qo'shildi hosil bo'lgan eritmada 48,5 mol atom bo'lsa X ning qiymatini aniqlang masala shartida ekvivalent miqdorda degan so'zga e'tibor qiling ekvivalent miqdorda degan so'zdan murod nitrat kislota ham natriy karbonat ham to'liq sarflanib ketadi degan maqsadda aytilgan ya'ni ikkala modda ham ortib qolmaydi ushbu masalani yechishdan avval odatdagidek reaksiya tenglamalarini yozib olamiz reaksiya tenglamasini yozib oldik odatdagi almashinish reaksiyalari kabi bo'ladi e, faqat bilishingiz muhim bo'lgan joylar tenglashtirishga e'tibor qiling odatdagidek tenglashtirib qo'yaveramiz natriylarni tenglashtirdik uglerodlar o'zi teng mana lekin suvni tenglashtirishga ko'pchilik qanaqa e, tenglashtiramiz nima qilamiz degan fikrlar bo'lib qoladi suvni tenglashtirish shart emas chunki masalada hech qanday ahamiyatga ega emas umumiy atomlar soniga ta'sir qiladigan narsa bu eritmaga gidrat qo'shdik atomlar soni oshadi va karbonat angidrat gazi uchib ketmoqda mana eritmada atomlar sonini kamayishiga sababchi bo'ladi Erit, e, eritmada mana bu suv hech qanday rol o'ynamaydi lekin agar kimgadir tenglashtirish e, qiziq bo'lsa bu e, buyoqda ikki ksta va ikkita vodorod atomi bor shu sababli buni oldiga ik plyus bir deb yozib qo'ysangiz 2x da va 2 ikkita vodorod atomlari bo'ladi lekin bu ahamiyatsiz hozir endi e'tibor qiling bizga hosil bo'lgan eritmadagi umumiy atomlar soni berildi xo'sh dastlabki atomlar soni o'zi qanday bo'lgan shuni topib olamiz e'tibor qiling ikki yuz ellik ikki eritma bizda bor edi bu eritma ikkita qismdan tashkil topganligini bilamiz ya'ni bu eritma ichida nitrat kislota bor va ba, suv bor nitrat kislotaning bu eritma ichidagi massasi 63 uch e'tiborli bo'ling bu 63 uch gramm buning malyar massasi bilan aralashtirib qo'ymang adashtirib qo'ymang 252 ni 0.25 massa ulushiga ko'paytirib topib oldim 252 dan 63 ikkidan nitrat kislotani ayirsak 189 yuz suv chiqadi endi bizning asosiy qiladigan ishimiz nitrat kislota tarkibida necha mol atom borligini va suv tarkibida necha mol atom borligini topib olishdir nitrat kislotani 1 mol ekanligini ko'rib turibsiz shu sababli proporsiya qilib o'tirmaymiz bitta vodorod bitta azot va uchta kislorod bor demak 1 mol nitrat kislotada 5 mol atom bor ligina, endi ikkinchi qiladigan ishimiz suv tarkibidagi umumiy atomlar sonini hisoblab olish agar suv 18 sakkiz bo'lganda edi uning tarkibidagi umumiy atomlar soni 3 mol bo'lar edi 189 yuz sakson qancha buni hisoblash uchun bu raqamlar o'zaro qisqaradigan raqamlar 9 ga 2 bo'ladi 10, 189 ni 9 ga bo'lsak 21 bo'ladi 21 ni 3 ga ko'paytirsak 63 2 ga bo'lsak o'ttiz bir butun besh mol demak xulosa suv tarkibida o'ttiz bir butun besh mol atom bo'lgan endi e'tibor qiling dastlabki eritmadagi atomlar soni o'ttiz olti yarim mol ekan a oxirgisi qirq sakkiz yarim mol demak atomlar soni oshgan nimaga oshadi nimani hisobidan oshadi e'tibor qiling eritmaga ya'ni nitrat kislota eritmasiga kristalli gidrat qo'shdik va karbontagidrat gazi uchib ketdi shuni soddaroq qilib tushunarli bo'lish uchun ushbu ko'rinishda yozib olsam yaxshi bo'ladi manimcha o'ttiz olti yarimga qo'shildi kristalli gidrat natriy karbonat kta suv va bundan uchib ketdi karbonatagidrit gazi va nihoyada qirq sakkiz yarim mol atom qoldi e'tibor qiling biz bunda massa mollarni ayirmayapmiz atomlardan bundagi atomlarni qo'shib karbonta gidritdagi atomlarni ayiryapmiz endi ushbu ifodaga mos tenglama tuzib olish uchun avval proporsiyani to'ldirib olamiz bizga berilgan nitrat kislota oltmish uch gram ya'ni bir mol bir mol nitrat kislota necha mol kristalli gidrat bilan reaksiyaga kirishadi x mol o'zi bir mol deganda de, bu ikki k teng nol butun besh mol demak nol butun besh mol kristalli gidrat talab qilinadi reaksiyada karbonat tang qancha uchib ketadi bu ham 0.5 mol endi tenglamani tuzishni boshlaymiz e'tiborli bo'ling 36.5 mol atom bor edi unga qo'shildi kristallik gidrat Kristallik gidratning moli 0.5, lekin umumiy atomlar soni qanchaligini bilmaymiz minus e'tiborli bo'ling bu x mana bu suvni oldidagi x emas bu umumiy atomlar soni ayiramiz uchib ketgan karbonat angidridni moli ko'paytirilgan ichidagi uchta atom teng qirq sakkiz butun besh ushbu tenglamani soddalashtirsak nol butun besh x teng o'n uch butun besh bo'ladi x teng yigirma yetti diqqat qiling bu yigirma yetti nima natriy karbonat x da suv bundagi jami atomlar soni yigirma yettita bo'lishi kerak deyildi shundan oltitasi natriy karbonat tarkibida qolgan 21 bittasi suv tarkibida bo'lgan endi 21 bitta atom bo'lish uchun suv necha mol bo'lishi kerak bitta suvda 3 ta atom bor 3 ga bo'lsak 7 chiqadi demak x ning qiymati 7 ga teng ekan to'g'ri javob C bo'ladi 7. salomat bo'ling